Pinduoduo ilovasidagi tovarlarni og'irligini oldindan bilish mumkin. Buning uchun mana tovarni ustiga bosamiz va pastga tushamiz. Mana bu joyda sumkani razmeri va og'irligi keltirilgan bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan sumkamizning og'irligi 250 gramm ekan. Pinduoduoda barcha sumkalarni og'irligi o'lchamlari keltirilgan bo'ladi. Mana bu sumkaning og'irligi 0,180 ekan. Endi og'irroq turdagi tovarni ko'ramiz. Mana bu parli dazmolni og'irligini bilish uchun sotuvchidan so'raymiz. Sotuvchidan so'rash uchun pastdagi SMS belgisini bosamiz va ushbu mahsulot og'irligi qancha deb xitoychada tarjima qilib, mana bu joyga kopirovat qilamiz. Birozdan so'ng bizga javob keladi. Mana 0,6 deb jo'natdi, ya'ni 600 gramm ekan. Yana boshqa bir tovarni ko'ramiz. SMS ga kirib, boyagi kopirovat qilgan so'zimizni yozamiz, ya'ni tovar og'irligi qancha deb. Birozdan so'ng bizga yana javob keladi. 3,2 kilogramm ekan mana shu tovarimiz.